Siz новый siz, sizda ishchi kuchi muammo bo'lyaptimi? Bizda buning uchun yechim bor. Albatta, bu non stanok bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin. Ikkita silindrli bo'ladi bu. Заказ ga tayyorlab qo'yganmiz. Kecha sinovni o'tkazib, bitta joyga ketyapti. Marg'ilon, Andijonga ketyapti. Gap isboti bilan bo'lsa, mana Marg'ilon, Andijon. Bu stanoklarimiz ikki xil bo'ladi, ya'ni mana busi bitta klapanli, mana busi ikkita klapanli bo'ladi. Mana, ko'rishlaring mumkin. Bu stanogimiz patir nonlarga ham bemalol mo'ljallangan. Patir nonlarni ham chiqara oladi. Bunisi esa mayda nonlarga mo'ljallangan. Mana shunaqa ошибка lar ham лист dan baquvvat qilib tayyorlanyapti. Kimga zarur bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar, akalar. O'zbekiston bo'ylab olib borib, установка larni qilib, chiroyli qilib beramiz. Narxlarni kelishgan holda aloqaga chiqaverasizlar.